San ham borgin, ota. Mayli, kelib turgin. Ering. Ha, erim. Menga qara, o'rtoq. Hmm? Shu ering umuman yurmaydi, a? Yo'q, yurmaydilar. Eh, ko'rinib turibdi. Mani erimni qaragin. Shu yilda o'zida to'rtta to'rt xil ayol bilan ushlab oldim. Oh my Eh, god. o'rtoqlarimizni qara. Hammasini eri yuradi. Sani eringga o'xshab laylayib qolmagan. Shuni aytgan. Sizlarga havasim keladi. Voy, havosing kelsa aytgin, yursin. To'g'ri aytasan. Ha, Yetib bo'pti, ko'raychi. mayli, o'rtoq. Mayli, Ha, xo'p. Ketdim. Yetib ko'rsammikin. Ha, adasi o'tiribsizmi telefoningizni o'ynab, o'yin o'ynab Ha, o'rtog'ing ketdimi? ketdi. Adasi, siz ham bundoq bir yursangiz bo'lmaydimi erkaklarga o'xshab? Shalvirab yuravermasdan. Odam kim bilan yuraman? Ayollar bilan. Shu to'g'ri ishga borasiz, kelasiz. Yana video ham qilib qo'yasiz. Choyxonaga borasiz, to'g'ri kelasiz. Siz ham bundoq bir ayollar bilan gaplashing, yuring. Doim gapga borsam, o'rtoqlarim maqtanishadi. Voy, erim palonchi bilan yurdi, pistonchi bilan yurdi, urushdim, janjal qildim, maza qildim. Men bechora indamay o'tiraman. Bir maqtana olmayman ham erim palonchi bilan yuribdi deb. Sani xafa qilib qo'ygim kelmaydi. Voy, siz yursangiz men xursand bo'lardim. Agar kimdir sizga qarab gapirsa. Ruxsat berasanmi? Ha? Rahmat, rahmat. Ikkalan bir qoqib yursangiz bo'lmaydimi erkak bo'lib? Lekin zo'r syurpriz bo'ldi, bor. Ha. All that I have is all that you Ha, buni ham qilsak bor. Alo, voy солнышко мое. Наташа, привет. Xotinim bo'ldi, ruxsat berdi. Уже разрешал, да? Hozir давай с тобой встречим. Да, он разрешал уже. Ha? Sen hozir qayerdasan? Men ketyapman hozir. Rahmat. Syurpriz. Yuraman, deb yuribman. Man shoxida yursam, bular barida yurgan ekan u. Qayerdalar ruxsat berdimi?